Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Madinaga kelganlardan so'ng birinchi navbatda nima ish qildilar? Chegaralarni ochdilar, daraxtlar ekdilar, masjid qurdilar, quduq qazidilar. Masjid qurdirdilar. Xolid ibn Valid islomga kirishdan oldin musulmonlarga qarshi jang qilib g'alaba qozongan. Ushbu jang qaysi jang bo'lgan? Uhud jangi, Xandaq jangi, Yarmuk jangi, Badr jangi. Uhud jangi. Madina shahrining avvalgi nomini toping. Shom, Minoy, Yasrib, Bog'dod. Yasrib. Bilol ibn Rabboh radhiyallohu anhuni kim qullikdan ozod qilgan? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu, Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu o'zini o'zi ozod qilgan. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan eng ko'p hadis rivoyat qilgan sahoba kim? Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu, Zayd ibn Sobit radhiyallohu anhu, Abu Hurayra radhiyallohu anhu, Umar ibn Xattob. Abu Hurayra radhiyallohu anhu. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam betob bo'lib yotib qolganlarida kimni imomlikka o'tishini buyurganlar? Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuni, Umar ibn Xattob radhiyallohu anhuni, Abu Hurayra radhiyallohu anhuni, Zayd ibn Sobit radhiyallohu anhuni. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuni. Ibrohim alayhissalomning birinchi ayollarining ismi: Hojar, Sora, Sofiya, Fotima. Sora. Xolid ibn Valid hijratning nechanchi yili islomga kirgan? 6-chi, 8-chi, 10-chi, 15-chi. Hijratning 8-chi yili. Foruq laqabi qaysi sahobaga tegishli edi? Umar ibn Xattobga, Talha ibn Ubaydullohga, Abdurrahmon ibn Afga, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuga. Umar ibn Xattobga. Shahidlar saydi deb Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kimni aytganlar? Sad ibn Abu Waqqosni, Hamza ibn Abdul Muttalibni, Umar ibn Xattobni, Abu Bakr Siddiqni. Hamza ibn Abdul Muttalibni.